Mana yumshoq mebellar narxiga ham tanishamiz narxlar bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushuntirib o'tsangiz. Ichidagi mebellarimiz yonboshlari pon yergacha terib turadi. Uyingizni chaponga tanlamaydi. Xudo xolosa xizmat qiladigan narsalar har xil ranglari bor. Sifati i sifatlariga javob qilamiz. Behijolat. Narxlari bilan tanishsiz. Narxlari 3.5 million so'm. Jupiga kami bor. Har bittasi, hammasi narxi. Jupiga ikkitasi 3.5 million bo'ladi. Ikkitasi 3.5 million. Xo'p. Bular ham sizdanmi aka? Yo, bular ham bizdan. Ular jupiga 1.5 million so'm. Jupiga 1.5 million. Buni ham ich ochilarmi yo? Ularning ham sondollari bor. Ichiga bemalol narsa solib, qishki yozgi narsalar solinaveradi. Nimada ham ishlarimiz bor. Keliringlar. Kelib turinglar. Mana bu ishlarimiz ham bor. Bular ni yaxshilar, bular ponni ochiladigan. Ponni ochiladigan. Endi bularni ham narxlari bilan. Bular 3 million so'm, jupiga kami bor. Jupiga 3 million so'm. Mexanizmlik, rossiyski dispi. Endi misol donalab olaman desa ham beraveramiz. Dona ham beraveramiz. Telefon nomerlari beriladi. Xo'p, kengilarichi, bular ham sizdanmi? Bular ham bizdan. 3 million kami bor. Hammaga menga nomeringiz nima qilib qo'ying? 3 million so'm kami. Jupiga bu ham. Ha, bu ham jupiga. 520 603 MDF bular. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Hammasi bir xil ekan-a? Narigilarni ham ko'rsatib ko'ramiz. Fasonlarda farqlar. Fasonlarda. Rangi 3 million 200 ming so'm. Bular MDFlar. Razmerlari 210. Bu yog'i 90li bo'ladi, eniga. Bu ham Taybeki bo'ladi. Ha, bular matrasli bo'ladi. Muassamiz ham bor, munosi ham bor, 120ligimiz bor. Bular hammasi narxi bir xil. Bir xilda, 3 million 200. 3 million 200. Jupiga ham. Ha, jupiga. Mana bu ishimiz bor, 120ligimiz bor. Aha. Kengroq ekan. Ha, kengroq. Bu alohida sotiladi. Donalar. Donalar bo'ladi bular. Nech puldan endi? Ularni 2.5 million deyapmiz bular. 2.5 million. Tagida ko'k sveti ham bor ekan. Ha, har xil rangida qilib beramiz. O, bu endi zakazga qilinaveradi. Zakazga qilinaveradi. Olgan svetidan bor. Yana nimalar bor aka? Hozircha mana shu ishlarimiz bor. Bu bo'lmasa nomerlarni aytib qo'yasiz. 97lik. 97lik. 236. 236. 6717. 6717. Yana bitta bormi? Bor. Aha, ayting. 97lik. Aytib qo'ysang. 986. 986. 0909. 0909. Akalar rahmat. Rahmat. Bular narxlar qanaqa, sifat qanaqa bir o'zi. Bularimiz materiali MDF, matrasi machalkalik, 6 butun machalka qo'yilgan, taglari kapotlik, mexanizmlik. Hop, mexanizmlik, taglari ochiladi. Bularimiz 2.5 million deb kamini qilib beryapmiz juftiga. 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 Bu ham ashtaqami, boshqacharoq. Bunisi burjinalik. Aha. Ortopedik matras 1 million 400 ming so'm kamini qilib beramiz, kelishtirib dastavkalari bilan. Juftiga ham? Yo'q, buni donasiga 1 million 400 ming so'm. Bu dona qoldi, 4 xil rasvetkalari bor. Bular hammasi bir xil ekan-a? Ha, bular hozir faqat bir xil svet qoldi. O'zi aslida 4 xil rasvetkasi bor. Hozir nimaga bo'y pasroq turibdi? Ha, bu haligi ko'rpasini oyoq tomoni tushib ketmaydi deganlarga pasaytirib qo'yganmiz. Sa balatroq deganlar buni tushunib qo'yamiz. Lekin narxi bir xil. Narxi bir xil, hamma yo'g'i bir xil o'zi. Tushunandi. Endi yana nima bor aka? Ha, o'sha miyah kiyimiz bor aka, ko'ring. Tagi sondiqli yumshoq mebel, miyahkilarimiz bor. Ichini ham ochib ko'rsatib berasiz. Bularimiz ham tagi sondiq. Ko'rishlar mumkin. Bular narxi nechi bilyapsizlar endi? Bular 2 million 400 kami bor juftiga. Hozir boshqacha ranglarda ham chiqarib. Bu yerda rasvetkasi bir xil qopdi, 5 xil sveti bor buni ham aslida. Qanaqa qanaqa? Xo'p, karishtiviy, seriy, maloshli i to'q svet qorasi bor. Yana nima bor aka? Xo'p, hozir bizda shularni. Hozircha shular. Endi rahmat. Nomerlar bilan tanishtirsak. Xo'p.
Bu var. Ha, bular ham o'zimizdan. Aha, bular ham o'zimizdan. Bular laminatlik, oyoq tomonlari PVC kromga savatsiz-ku. Aha. Ichi optegi sandiq bu ham, mexanizmlik. I bosh tomonida ham sandiqi bormi? Bosh tomoni ham ochiladi. Bosh tomonlari ham ochiladi. Qani. O. Toplar solib, o'qib, bemalol. Endi nomerlarni aytsangiz aka. Ho, bularni 2.400 ming so'm deb kamini qilib beryapsiz buni ham. 3 xil svetda tayyorlari bor buni. Hozir bozor ertalab sotilib ketib qoldi. Aha. Bir xil svet bor. Endi nomer 97lik, 97lik, 332, aha, 74, 54. Yana bitta bormi? 93lik, 428, 88, 22. Telegram, WhatsApp ham yo'q bor. Bo'ldi. Xohlasa telefon qilib murojaat qila olasiz. Aha. Keyingilari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir tushuntirib bersangiz, narxi, sifati. Xudo xolasa, mashinalarimiz miyaxki. Aha. Mexanizm qo'yilgan, rossiyskiy dispi, rossiyskiy laminat. Musofir yurgan akalar, ukalarga qo'yiladigan roligimiz, oyoq tomonlari ham moshik, yusi bo'laveradigan. Aha. Rasvetkalari bor mana. Uyuz remontini tanlamaydi xudo xolasa. Nechta svetda endi bular? Bu svetda hozir keladigan bo'lsa, hozir 10 xil svetda bor, ranglari bor. Uzuni 240 cm joyizga tushadi. Foydalanilgan joyiz 215 ga tushadi, endi 90. Aha, jupiga nech puldan? Jupiga 2 million 600 ming narx aytib, 2 million 250 ming so'mga optim narx beryapti shularda. Rangida farqi bor, xolos. Rangida. Mana seriyalari ham bor. Machalkalari Qozog'istonda machalkasi. Santimetri 6 cm. Ha, bu ikki tomonga mexanizmlari mana bunday holat. Ruchkasi ichiga tushib qopti buni hozir mana. Qo'yib yorsangiz ham turaveradi. Aha. Qishki yozgi narsalardan ancha-muncha yig'ishtirib yuboradi. Bu holisi narxlarimiz tushib qoldi. Narxlarni kelishtirib, shahar ichiga dastavka bepul. Aha. Andijon shahar bo'yicha bepul dastavka qilib beramiz. Mexanizmlar ishlashiga javob beramiz. Yana buni moykalarini moyka qilinsa, sodali suvda yuvilib, artiladigan bo'lsa, archilsa, pulini qaytarib beramiz. Kafolati 3 yil. Tushunarli. Yana qanaqa narsalar bor aka? Orqa tomonda mana ukalarim qo'yibdi, shogird bolalar, MDFliklarimiz bor. Ularni qo'ydik. Yana pastroqda yana MDF ishlarimiz bor. Ularchi, ularmiz. Bu qo'shnining ishi, jupiga 2 million 600 ming narx aytibdi. Bu ham xuddi biznikiga o'xshagan ish, lekin mana dublonkasida farqi bor. Mana chaklarida farqi bor. I tuzilishida, bichimida farqi bor. Bosh tomondagi vishipkalari stanovda tikilyapti. Endi bular kelib, posonni o'ziga, shu poson shablon qilib olingan. Katalogdan shunday qilib olinib yasalgan narsa. Buni posoni shunaqa, ranglari har xil sifati bor. Xo'p, endi nomerlarni aytib qo'ysiz. Nomerimiz 91lik 479 4955. Aha. Ismim Abdunosir, 91 479 4955. Xo'p, Telegram musofirda yurgan akalarga, ukalarga xudo xolasa videomiz shu. Alloh nasib qilsa beramiz. Telegram, WhatsApp bor, hamma yo'g'imiz. Mana bugundan o'zida ham Rossiyada ishlagan akamiz ota-onasiga oldi. Shopira keldi. Shopirga yuklab berganimizdan keyin to'lov qilib kartamizga tushirib berdi. Tushunarli. Rahmat, sog' bo'ling.